Ma ho scusato, sai, yaxshi yaxshi chiqdi. Nasıl? axtarib, demak nima qilamiz? Dazmollab olamiz. E'tibor beringlar, bug'li dazmol. Agar bo'lmasa biz nima qilamiz? Suv sepib dazmollashimizga to'g'ri keladimi usta? Og'irlik berib bosim beramiz, qopqoq joyiga formasiga kelishi uchun. Press o'rnida. Press o'rnida. Bor qulay imkoniyatlardan foydalangan holda. Mana sizlarga chiroyli qopqoq 40 mm cho'ntagimizni qopqog'i tayyor bo'ldi.